Manday katta odam chumolda ko'ringandan keyin bu yerda yashash mazadir. Mana buni qaranglar. Mana bu Xalqlar do'stligi maydoni, Toshkent City, mana bu yoqda sirk, o'zlarini eski shahar, Hastimom, yangi qurilgan Aston markazi. Shu uyimizda shu вид bilan U Towerda uyimiz sotiladi. 18 etaj, 27 etajli U Tower. O'zini hozir chiroyli balkonni ko'rdinglar, мягкий zona, o'zini stol stuli. Mana bu yerda bo'lsa manga eng yoqadigan mebelni, холодильник, холодильник borligi ham bilinmaydi. Посудомоечный, варочная панель, hamma narsa bor. Прихожий da shkafimiz, eshigimiz bu. Balkonni ham, podyezdni ham bitta ko'ringlar. Mana shunaqa chiroyli podyezdda yashash mazami. Bu yerda bo'lsa kirganinglarda o'zini санузел bor. Санузел ni keyin ko'ramiz. Bu yerda bo'lsa спальня. Xuddi o'sha balkonga chiqadigan спальня. Спальня ni вид ini qaranglar, mazaligini. Toshkent City shundoq ko'rinib turibdi. Tayyor mebel texnikasi bilan 67 kvadrat, 279 ming deyishyapti. Pastki nomerda aloqaga chiqsanglar, kelib ko'rsatamiz, baraka qilamiz.